11. 11 ga 22 so'rayapsizmi? Zavodskiy benzin gazdi. Zavodskiy benzin gaz. Tamojniga ham ulangan bashaldi bo'ligi deyapti. 14 talik, 14 mestali. 14 mestalimi aka? 14 tali, ya'ni mestalisi. Barter bor. Mashina bo'lsa barterga kelishuradi. O'zimiz jemlar. Ha. Jem mashinalarga. Sariq tarqasidan sariq ekanda. Viton orqasidan. Ha, zavod narxi bu, ha? Manoda endi, to'g'rimi? Ana shu, ana. Bu 244 millionligi bor ekan, 260 millionligi bor. 11 ming yurgancha turibdi, ha? Ha, shu. Bo'ldi, gap yo'q. Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Qo'qon mashina bozoridamiz. Mercedes Vito avtomobillarini syomka qildik. Yoqsa like bosib qo'yasizlar, kommentariyga o'z fikrlaringizni qoldirib. Albatta, ba'zi barakalarimiz aytayapti, barterga variantga mashina topib bering deganlar ko'p bo'lyapti. Hammani yozib turgan kommentariyasini o'qib chiqyapman, faqat vaqt bo'lmayapti. Ko'p narsani o'zim kasal bo'lib, endi o'zimga kelib turibman. Xudo xolasa bundan buyog'iga videolarimiz kundan kunga ko'paytirib boramiz. Sizlar faqat qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi. Ya'ni poddeshka qilib tursalaring bo'ldi. Ba'zi bir akalarimiz kecha Namangan mashina Namanganga borib, Hyundai Porter avtomobillarini syomka qilganman. Achkili, ya'ni achkili jonli efir qilganimda achkini yechib, syomka qil degan akalarimiz chiqib qopti. O'sha akamizga gapim. Siz ham ya'ni kunda sig'da 12-larda o'sha jonli efir qilgan bo'lsak, jonli efir bas, mana shunaqa syomka qilgan bo'lsa, kunda sig'da bir yolg'onbosh yurib turib, menga o'xshab video qilsangiz bilasiz aka, qadriga yetasiz. Sog' bo'linglar, og'ir bo'tgan bo'lsa uzr. 2015-yil. Mercedes Vito avtomobili. Bu o'zi shunaqa bo'lganmi yo bu qo'ydirilganmi aka? Qo'ydirilgan ha bu. Dubaydan. Rol qaqa burilsa, faralarim o'sha qaqa burilaveradi, ya'ni yorug'lik. 1.5 ming dollar bu farasi. Farasini o'zi. Qancha yurgan bo'lsa? 222 ming yurgan. Oo, airbaglar bor. Multirol 6 bosqichli, undan tashqari magnetofonlar bor. Mana bu orqali telefonda ham bitta bo'la video registrator bor. Salon holati. Elektr paketi ekan, polliklargacha bor. Kraskasi tozami? Toza kraskasi. Zadniy kamera. Oldida ham bor. Eshik ochilganda ikkita chirog'i yonib turib turadi. Uchta ekan bu yoqda. Bir tonnami aka bu? Bir tonnalik emizmi bu? Ha, shunaqa. Bir tonnalik. 111 motor, ha? Yo, CD 111, salarka CD 111 marka. Ha, ha, salarka bu. Nechta transport qiladi bu aka? 7 ta. 7 ta transport qiladi. Mashina tikmi? Men yoshina ko'rinyapti aka. Holati nima? Nech pul so'rayapsiz aka? 20 ming. Tushib beraman. 20 ming kami bor. Tushib beraman. Jinni. Ozgina. Variantini qila olamizmi? Yo'q, variant yo'q, naq pul. Bunga naq pul, ha? Mashina bo'lsa ustiga kelishaveradi, ha? Bo'ldi, xo'p. Bundan men naq so'ramadim. Qolgan o'zingiz kelisha olasiz. Telefon nomer? 94lik 557 00001 ga aloqaga chiqishaveradi. Xo'p, tepada bagajı ham bor ekan. Yana qaysi mashinalar siz kutyapsiz? Ularni oldik. Necha yildir? 11. 11. 12mi? 2012-yil, 2-chi Vito avtomobilimiz. Rangini ham ko'rasizlar. Sap-sariq bu. 227 ming yurgan. Bilasiz? Kondisionerlar bor, Pioneer magnitofonlar. Zadniy kamera bu yoqda. Dangarat kuchlar bu yoqda ekan. Zapaski bor.
Endi soruyoruz, mana egasi. Lekin juda tiniq mashinalar ekan, bunisi, bunisi haqiqatan ham tiniq mashinalar, Vito'lar. Bu nechta pul so'rayapsiz aka? 13.5. 13.5 ming bor. Bunga variant qilib berarsiz? Bunga ham yo'qmi? Mashinaga barter bor ekan xolos ekanda. Barter bor. Telefon nomeri bitta ikkovga, ha? Ikkovga bitta nomer. Nechta pul puli bor chiqsin bunga? Nechta pul puli bor chiqsa? 12 ning tepasi chiqsin. 12.5 ming. 12.5 ming pul bor, chiqursin ha. Generalning bo'ladimi aka? Yo'q. Faqat o'tkazib oladi, ha? Xo'p. Bozorni bersak aka? 7.5. Sariq tarqasidan sariq ekanda. Vito'ning orqasidan. Xo'p. Sprinter avtomobili o'rtoqlar, gurzovoy. Rangi nargina, rangiga moslab syomka qilishni boshladim. Necha yil yo'l aka buni? 2011 ha. 2011 yil. Qancha yurgan bu? 328 ming yurgan. 328 ming yurgan. Motor 171. Nima bo'ldi? Metan bor ekan, ha? Kraska qanaqa bunda aka? Rol o'ynamaydi. Airbaglar, avtomat korobka. Suv datchiklari. Rezinkalar qo'yib qo'yilgan ekan mana. U tagida metallari bor ekan. Eshigi bor bu yerda. Bemalol ochib bu yoqqa bu yoqqa ham kirsa bo'ladi. Endi so'raymiz aka. Necha pul so'rayapsiz aka buni? 22 ming kami bor. Bozor so'radi. Necha pul qildi? Har xil. Necha pul turadi shu aka buni? 20. Bozordan arzon bo'lsa bo'ldi, to'g'ri. 20 mi? Variantlar qilib beramiz. Barter bor, mana. Mashina bo'lsa barterga kelishuradi. O'zimiz J'ga. Ha. J mashinalarga. Xo'p, telefon nomeringiz? 90 304 23 21. 23 21. Yil necha deysiz bu? 11. 11 ga 22 so'rayapsiz. Zavodskiy benzin yozdi. Zavodskiy benzin gaz. Tamojnaga ham pullangan mashaldi buligi deya. Uzunidami bu srednimi aka? Uzun maxi. Kattaroq narsa qilaman deyapti ekan aka. Yil Mercedes Vito avtomobili. Mercedes Vito avtomobili. Bu ham gurzovoy. 111 motor. 111 benzin motor, ha? Ham benzin, ham metan. Qancha yurgan aka? Hamiki yozib qo'y. 501 ming yurgan aka. Suv datchiklar. Oldi bosqichli magnitofonlari bor. Chilxonlar. Pullik. Kraskasi qanaqa ekan buni? Toza kraskasi. Yoqilg'i? Ham benzin, ham metan. Zadni kamera. Metani mana bu yoqda ekan. Bu nechta ekan aka? 150 talikmi bu? 140 talikmi? 140 talik ekan mana shu metan.
Neç pul zor yapsın diye kemi? 8.5. 8.5 kemi bu. Bozor kıldı mı ki? 7.000'e vermedi. 7.000'e vermediyiz. Vermediğinizde çıkmasa veririz mi? Nakka okuyorsa? Yapma o yüzden nakka vermedi. Yok şimdi de bozor gibi doğru mu? Kimsiniz de? Telefon numarınız? 90'lik 533 22.11. Variantını kılarlarımız mı? Variantını kılarlarımız mı? Bir yarımın birisi, yarımın birisi, iki ay çöğe gelişilir orada. Hop, telefon numarınız? 90'lik 533 22.11 22.11'e alakaya çıkıyor orada. General ne bulur orada? Hop, o zorunuz versin. Bu bunlara? Az mı sevgi yapalım? 2006 yıl Mercedes Vito avtomobili ortalar. Hangi yürgen ki bu? 153.000 yürgen ayrıbakiler var. 6 talik Pioneer magnetofonlar. Pulsuz var. Pullik hullas yok eken. 153.000 yürgen. Video registratör var. Radarı var. Balon kolodlar yakışı. Zadın kamera. Aka, ochib yoramiz oldin. Hasir aka, hali holatda o'tib bo'lganda. Motor 646. Salarka. Moy yemaydi aka, ortiqcha. Yo'q, yo'q. Rasxod qilmaydi. Yoqilg'i salarkami aka? Nechta rasxod qiladi? 10 ta do'ray, 2 bilan. Ha, 10 ta, hop. Nechta so'rayapsiz? 9.5. 6 ga. 2006 ga 9.5 so'rayapsiz. Kami bor. Bozor so'radimi? 8.000 qilishdi. Bermadingiz 8 ga. O'tgan bozorlar 8.000 qilishdi. 8 tepasi yuradi. Ya 8 ga berasizmi? Yo'q. 8 tepasi yuradi. Variantini qilib beramizmi? Yo'q. Variantini qilib beralmaymizmi? Faqat narxga. Isuzuga barter qilib. Ha, ustiga pul berasiz. Isuzu bo'lsa, barterga ham kelishaveradi. Telefon nomeringiz? 90'lik 565 32 33 ga aloqaga chiqaveradi. Qayerdagi bu? Tang'ara. Tang'ara. Bu Toshkentsi nomer. Generalni berasizmi? Xo'p, o'zingiz bersak. Afsona TV'dan ko'rasiz aka? Afsona TV YouTube'dan mı ya Telegram? YouTube'dan ko'rasiz. Afsona TV. 14 odam chiqadi. 14 ta. Xo'p, do'stlar, Foton avtomobili passajirlisi 2019 2019 yil 2 metani bor. 2 metani bor ekan, balonlar yangi, kraska yo'q. Bir sizlarga buni reklamasini ham chiqardik, ya'ni 14 talik 14 mestali. 14 mestalimi aka? 14 tali, ya'ni mestalisi. Mikroavtobus deyiladimi, xullas shunga o'xshagan. Bilasizlar, hozir shahar ichiga faqat shunaqa avtomobillarda odam toshilyapti. Xo'p, yurganlarni so'raymiz hozir. Qancha yurgan aka bu? 30.000 yurgan. 30.000 yurgan. Xo'p. Sidralar qizidimi? Kondisioner bor, salonda ham. Kondisioner bor, video registrator bor. Oldida ham, orqada ham kondisioner ishlaydi, polni, ha? Qaysi kategoriya aka bu? D kategoriya bu. Uje mikroavtobus bo'lib qolyapti-ku bu. Metan ekan tagi. 2 100 talik mi bu? 65 talikdan 2 ta. 2 ta 65 talik. Un tut talik, yo'q vobshe. Nech pul so'rayapsiz endi buni aka? 15.000 baho aytilyapti, 14.000 atrofida gaplashilaveramiz, ha? Yana plus minus kelishamiz. Variantni qilib beramizmi?
Kabir oramız ha. Bir yarımını bir yarımını bir iki ay üç ay gel. Ha yarımını bir işkere. Bolda. Telefon numarız? Telefon numar 90'lik. 90'lik. 210. 33 11. Uşu şehirde çiğe fakat şuna kadar yürüyordu da. Kupra uşu taşkın yemini borsak. Kupra şuna kadar maşın verdi. Şu mikir hafta uzla katına yaptı. Hop. Hop. Bazarız bir sakin sağ olayım. Hop. Hop dostlar. Gazel Nexus avtomobili pasajırlısı. Sizlerge bir baştan tanıştırıp otamız. Uşu açığa kem bit ha. Abizler geçe bu var. Motor kanaka bunda ki? İki mi yigir mi? Yenge. Kaç yürgen? 11 mi? 11 mi yürgen eke? Kötere de bu. Neşte meste bu eke? 16'da meste hali. Tepelerde lüküyen bu var. Ana sidinalar yangi holatda turibdi. Bemalol biznes qilsangiz bo'ladi. Ya'ni yo'lga chiqib qatnasangiz bo'ladi. Ishga kirib. 11 ming yurgan ekan. Hali u yurmagan ham ekan-da. Yoqilg'i nima bunda aka? Benzin. Benzin. Nechta rasxod? 12. 12 ta rasxod qiladi. Passajirlisi. Buni zo'r qiling-da, chambaraq qiling. Çarparak koyarız ki reklamasın. Nar kançende ki bunu? Nar ha? Nar kançende? 23 bin kâme var. Bozor. Bozor qildim? Yo'q. Bozorga kelib hali, ha? Kami bor. Variantini qila olamizmi? Variant yo'qmi? Faqat narx kami. Ajichibchi. Hali 7000 qolsa kelishamizmi? 1-2 oyga ko'p uzoqqa emas, 2 oy, 3 oyga ko'pi bilan, ha? Kelishlarda 20 degan ekan. Kelsa bo'ladi, ya'ni ajichibchi yetmay qolsa 2, ya'ni 2 oy, 3 oyga variant qilib beriladi. Telefon nomeringiz aka? 4299. 99lik 302 52 49 52 49 ga aloqaga chiqilaveradi. General ne bo'ladi? General ne bo'ladi? O'zlarining nomidan. Ha, o'zingiz nomingizda. Ha. Bo'ldi, qayerdagi mashina? So'x. So'xdiki. So'xdan olib kelyapsizmi hozir mashina? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu o'dan olgan. Ha, ha. Bo'lsa yo'q. 2000-chi. Hech qancha yurgan ham yo'q. Ha, 11 ming yuribdi xolos. Ha, shu. Bu bizni so'xga tamoylar katta pulni olib shundan narxini ko'ring mana. Ha, zavod narxi bu, ha? Mana da endi, to'g'rimi? Mana shu, ha, ana. Bu 244 millionligi bor ekan, 260 millionligi bor. 11 ming yurgancha turibdi, ha? Ha, shu. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, o'rtoqlar bemalol qiziqsalaring, mana shunaqa mikroavtobus. Endi avtobusga kiradi-da bu ham. O'zi Gazel Nexus. 16 ta mesta. 16 ta mesta hali. Bunisi 14 ta mesta hali. 2 ta ekan, bir xil ekan. Faqat bunisi Gazel Nexus, bunisi Rossiyski edi, ma. Bu Rossiyski, ha? Teng bo'lib. Jichipchasi yetmay qolsa variantini qilib beraman dedingiz, ha? Xo'p, bozorlarga bersan, sog' bo'linglar, xo'p. Kimin 14 yıl Vito avtomobili dubel kabinalısı yani metalları var mı ne? Dubel kabinal dediğim sebebi ortada hem tek kabinası var oldu da zaten orta kameraları yani oldu arka kameraları hem bu bir de tanı halatta ayrı bakla var 339 bin yürüyen 6 TL'lik magnetofonlar var. Xullas. Benzin motor. Benzin motor. Toro balon yangi. Udar budar bo'lmagan, strashni yo'q. 14 yarim mingmi? 14 yarim qo'yamiz. Kelishilaveradi, xudo xolasa. 14 yarim ming kami bor. Telefon nomeringiz? 90'lik 556. 82 93 ga aloqaga chiqarasizlar, mana ko'ryapsizlar orqasida ham, ya'ni sidinalari bor. Chunki dubel kabinani bekor ketmadim. Oldida, orqada 6 kishi bemalol ketishingiz mumkin. Yana bitta nomer bor. 90'lik, 93'lik 415 20 ga aloqaga chiqishaveradi, ha?
General ne bo'lar edi? Xo'p, 2005 yil Mercedes Vito avtomobili. Bundan tashqari passajirlisi 368 000 yurgan. Monitorlari bor. Mana holatlari, chexollar qo'liklar tashlangan. Balonlar sakatiskada qo'yilgan. Orqada eng oxiringi qatorda joy bor, ya'ni bu yerda yuk yuklab ketsangiz ham bo'ladi. O'zi passajirli. Bu passajirli o'zi, aka. Orqasida joyi ham bor ekan-da. Yuk ham yuklab ketgani, cho'm mos ekan. 111 motor, benzin. Benzin propan da. Benzin propan. Ya metani ham bormi? Metaniga pechat bosib qo'yildi. Ha, metan qo'yilsa bo'laveradi, ha? Metan qo'yilsa bo'laveradi. Nechta so'rayapsiz aka bunga? 12 ming so'rayapti. 12 ming kami bor. Bor. Bozor bo'ldimi? Yo'q, bo'lgan. Bo'lgan yo'q, ha? Nechta puli bor chiqsin? Naq puli bor. Nechta pul atrofida? Va mujalis bor-u? 11. 11 atrofida, ha? Kelishlardi. Telefon nomeringiz? 91. 91lik? 282. 282. 80-90. 80-90 ga aloqaga chiqaradi. Variant qilib beramizmi? Kelishamiz, ha? Xudo xolasi yarimni berib, yarim variant qilsak ham bo'ladi. Xo'p, bozoringiz bersin, sog' bo'ling aka. Kraska bormi bunda? Udar bo'lmaganmi? Udar bo'lmaganmi? Kaltak yemagan-a mashina. Xo'p.